narsa eshitdim. Agar oilada savdolashib ish qilsa uyda baraka bo'lar ekan. Endi bugundan boshlab men ham siz bilan savdolashaman. Yiqalay. Maqtolamiz uchun. Xotin, bugun payshanba, bir doppida osh qiling, maza qilib osh yeylik. Bugun mochkichiri yeymiz. Oshni keyingi hafta yeymiz. Baraka maldasi. Qanaqa payshanba kuni mochkichiri yeyish mumkin? Savdolashishga kelishdik adijonisi. Oilamiz uchun. Bo'pti, baraka. Bir haftaga toqqa ketyapman. Kelaman, bo'ptimi? Keyingi oy borasiz toqqa. Men bu oy oyimnikiga boraman. Barakami? Jinnuramiz. Adasi oilamiz uchun so'rayapman. Barakami? Baraka. Adasi, o'tirishim bor edi, 100 dollar bering. 100 dollar? Hmm. Mana, 50 ming. Barakami? 950 ni qatta olaman. Men o'zim uchun savdolashmayapman, oilamiz uchun. Baraka. Savdolashsizlar. Mana shu kirmoshinani, katta televizorni, mana shu lulka, kolyaska, xadinokni va mana shu xolodilnikni ham qo'shib bersangiz bo'ldi, bu oy yetadi. Bu oyga xotin mana shu tovon olamiz, qolganlarni keyin sekin-sekin olamiz. Barakami? Yo'q. Savdolashga kelishganmiz-ku. Yo'q, bitta savdolash shart emas. Mana, baraka savdo. Boshlang'ich to'lovsiz xohlagan narsangizni olasiz-da, 12 oy bo'lib-bo'lib to'laysiz. Bitta narsa olsangiz 500 1000gacha bo'lgan narsani sovg'a qilib yuborishadi. Rostdan? Ha, bo'ldi, xotin, hammasini olamiz. Faqat uni bo'lib to'lash bor-ku, o'shani o'zing to'laysan. Barakami? A? Pulni qotdi, xotin. Voy. Boriga baraka. Lay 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 lay.